Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan men Azizbek. Bugungi darsimizda harakat datchigini ishlatishni ko'rib o'tamiz. Harakat datchigi bu ishlash holati o'zi inson harakatini yoki umuman olganda jism harakatini sezganda bu harakat sezganligi haqida Arduino platasiga ma'lumot yetkazadi va biz Arduino platasiga dastur yozib o'zimiz masalan inson harakatini sezsak uyimizda svet yonsin. Agar hovlida inson harakati sezilsa, svet yonsin. Agar sezilmasa, svet o'chsin degan dasturlar yozishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda harakatning bor yoki yo'qligini bizga harakat datchigi aniqlab beradi. Demak, harakat datchigida 3 ta oyoqcha mavjud. Bittasi VCC, out, GND. VCC bizda 5 volt, GND esa minus hisoblanadi. Out esa bu yerda signal chiqaruvchi, ya'ni harakat datchigi o'zida signal sezganda tashqi Arduino'ga yoki Arduino platasiga signal jo'natish uchun out oyog'i bor. Keyin esa bu yerda uning sozlamalari bor, ya'ni masofani to'g'rilaymiz. Ana endi sizlar bilan birgalikda harakat datchigining Arduino platasiga ulanishini ko'rib o'tamiz. Demak, harakat datchigi Arduino platasiga mana shunday holatda ulangan. Biz bu holatdan kelib chiqqan holda amaliy ishimizda aynan harakat datchigi agar harakat sezsa qizil svetodiod yonsin degan dastur yozib ko'ramiz va amaliy ko'rib o'tamiz. Demak, hozir sizlar bilan birgalikda dasturiy qismga o'tamiz. Demak, hurmatli o'quvchilar, mana menda dasturiy qism ochildi. Dasturiy qismda yuqoridan boshlab tanishtiraman. Int a. Bu yerda integer a butun son qiymat deyiladi. Void setup bo'limida pin mode 2 input. Bu harakat datchigidan kelayotgan signalni input qilib Arduino platasiga kiritadi. Shuning uchun input qildik. Svetodiodlarimizni esa output qildik 3 va 4. 4-chi svetodiodni ulaganim sababi harakat datchigi ishlamay turgan vaqtida ko'k svetodiod yonsin degan dastur yozgan edim o'shaning uchun. Endi pastki qismga o'tamiz. Bu yerda A digital read 2, ya'ni raqamli signalni o'qi 2 dagi 2 dan kelayotgan raqamli signalni o'qiydi va A o'ziga o'zlashtirib oladi. Va raqamli signalimiz 1 va 0 holatda keladi. A agar o'qigan signali 1 ga teng bo'lganda 3-chi oyoqchadagi svetodiod yonsin va 4-chi oyoqchadagi svetodiod o'chsin. A 0 ga teng bo'lganda esa digital write 3-0, digital write 4-1, ya'ni 3-chi oyoqchadagi svetodiod o'chib, 4-chi oyoqchadagi svetodiod yonsin, ya'ni harakat agar harakatni sezsak 3-chi oyoqchadagi svetodiod yonsin, 4-chi oyoqcha esa o'chib tursin. Aks holda 3-chi oyoqchadagi svetodiod o'chsin, 4-chi oyoqcha yonsin deb dastur yozilgan. Ana endi biz sizlar bilan birgalikda amaliy qismga o'tamiz, ya'ni amaliy ishni boshlaymiz. Hurmatli o'quvchilar, amaliy ishimizni ko'rib o'tamiz. Demak, hozir bizda datchik divizioni, ya'ni harakat datchigi Arduino'ga bog'langan tayyor holatda turibdi. Bu bog'lanish yuqoridagi sxema asosida bog'landi va qo'shimcha 4-chi oyoqchaga dasturimizda yozganimizdek ko'k svetodiodni ham bog'lab qo'ydik. Bu yerda ko'k svetodiodimiz yonib turdi degani harakat datchigi harakat sezgani yo'q degani. Agarda harakat sezsa, bizda qizil svetodiod yonadi. Mana ko'rib turganingizdek, bizni harakat datchigimiz harakat sezganda qizil, harakat sezmaganda esa ko'k yonib turibdi. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan harakat datchigini Arduino platasi orqali boshqarishni o'rgandik. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.